Nimaga endi sodiqlikka, rostgo'ylikka buyuryapsiz desa, chunki sodiqlik ezgulikka olib boradi. Ezgulikka yetaklaydi. Ezgulik bo'lsa Allohga yetaklaydi. Yolg'on bo'lsa fojirlikka, gunohkorlikka yetaklaydi. Gunohkorlik oxiri Allohni noroziligiga olib keladi. Ro'zg'ordamlar degan kishi o'lganlar, ilgari aytib berdimmi buni? Ro'zg'ordamlar Anjonda yosh eng birinchi Saudiyadan arablardan qiroatni olib, o'zi asli Abdullohindiy degan. Abdullohindiy arab emas o'zi asli. Abdulloh Makki ham deyishgan, Abdullohindiy ham deyishgan, lekin u Misrli shahlarda olgan. Yuqori sanadi Husayliylarning sanadi bilan tutashadi. Abdullohindiydan olishgan. Alloma Tahonaviy ham Abdullohindiydan olgan ekan qiroat bor. Abdullohindiydan olib 1906-5 yillarda Hajga borib, o'sha yillarda qolib bir necha yil, bir yilmi yarim yil qolib, esda qiroat topib kelgan. Keyin kelib Anjonda ta'lim boshlagan Qur'on ta'limi. Bu paytda bizda Qur'on o'qishda OO deb o'qish payti tarqagan bo'lgan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki deb o'qish. Iyyoka. O'qishlar keyin kelib to'g'rilagan uni. Iyyaka bo'ladi. Rahmon emas, Rahmon emas, Rahman bo'ladi deb to'g'rilagan. Anjonda ancha ko'pchilikka ta'lim berganlar. Buxoroda ham ta'lim berganlar bir muddat. Keyin Qashqarga 29 yil qochganlar. O'sha 29 yillarda, 28-29larda qatag'on boshlangan paytda bu kishini chaqirib, o'sha vaqtda NKVD degan chaqirib so'roq savol qildi ro'zg'ordamdan. Musulmonmisiz? Alhamdulillah musulmonman. Xudo bormi? Alhamdulillah bor. Vaqtda o'sha shuna imtihon qilishgan. Xudo yo'q dedilganda. Xudo bormi? Xudo bor, alhamdulillah. Musulmonmisiz? Alhamdulillah musulmonman. Qorimisiz? Ha, qorimman. Mullamisiz? Ha, mullaman. O'qitasizmi? Ha, o'qitaman. Hozir mana shu gaplaringizni har bittasiga sizga ot hukm bo'ladi, bilasizmi? Na bilaman. Nima bo'ladi? Siz maqsadga erishgan bo'lamanmi? Shahodatu debdi. Desa bo'pti, ertaga keling deb chiqa boribdi. Ertasiga kelsa haligi kunga o'xshagan boshqa odam o'tirganmish, oddiy kiyimda, forma yo'q. Bunday qarasa kechagi odam. Keyin qoraqa yaxshimisiz deb turib kutib olib, kechalik popsa qilgan odam bugun kutib olib, turib olib, takalluf qilib to'rga o'tkazib. Qoraqa kecha shu rostgo'yligingiz qutqardi sizni. Kecha agar tonganingizda bola o'qitganingizga, qurun o'qitishingizdan tonganingizda o'zim peshanangizdan ottirardi. Men siz shogirdsizman degan ekan. Sizda men yoshligimda Qur'on o'tlaganman. Endi qoraqa sizga meni yordamim, siz chiqib keting Qashqarga deyapti. Desa Qashqarga ham o'tkazishmayapti, saldatda turib olib yo'lda o'tgan ketganini otib yuboryapti. Men sizga qog'ozni beraman. O'sha qog'ozni ko'rsatsangiz, saldatda o'tkazib qo'yadi narga betga. U yoqqa o'tibdi qog'ozni yoqib olasiz lekin. Qog'ozni ko'rsatmasangiz bu yoqda otib yuborishadi. Qog'oz qolib ketsa u yoqda otib yuborishadi. Deb qog'ozda Said Muhiddinni bizga tutib beradi deb NKVDni pechatini olib bergan. Keyin u kishi soldatlar ko'rsatsa kelsa unda ko'rsatarkan, uzoqdan ko'rsatarkanda. Ko'rsatib unda ko'rsatdi. Nashi nashi deb qo'yishadi. O'zimizga kelgan deb qo'yishadi. Nashi nashi deb qo'yishadi. Chegaraga olib qog'ozni uloqtirganlarda, yoqib yuborganlarda keyin o'tib ketib Qashqarda 32 yil vafot etganlar, 2 yarim yil yashaganlar. Shu 2 yarim yilda Qashqarda hamma ahli ilmlarini, qorilarini, Qur'onni tuzib olgan. Deyarli juda ko'pchilikni o'qitib olgan. O'sha ijoza berib qiroatlarini to'g'rilab olgan. Uyg'urlarda ham xato o'qish ko'p bo'lganda, ofatlarida deydi o'sha Hayitgoh degan masjid bor ekan, katta masjid. Ulamolar kirsin ichkariga faqat deyishganda o'sha Hayitgoh to'lgan ekan sallamlar. Ya'ni ulamo qorilar bilan to'lgan masjid. Boshqalar omma masjid tashqarisida qolib ketgan. Shu qadar ahli ilmlar yig'ilgan janozasida. O'sha ro'zi qordamlar shogirdi Abdulaziz qordada Toshkentda vafot etganlar 100 oshib biz sizga bir necha marta ziyorat qilganmiz. Ana o'sha kishini qutqargan narsa shu bo'lgan. Rostgo'ylik, sodiqlik. Sodiqlik doim yutuq beradi. Chunki yaxshilikka olib boradi, yaxshilik Allohning roziligiga olib boradi.